Homila tushishiga olib keluvchi asosiy 10 ta sabab. Homiladorlikning ilk davrida homila tushishi juda ham xavfi yuqori bo'lgan holat hisoblanadi. Buning ba'zi bir holatlarida sababini bilsak, ba'zi bir holatlarda buning sababini topolmay qolamiz. Ana shuning uchun ham mana shu xavf omillari bo'lgan 10 ta sababni sizlarga men aytib beraman va bu narsani har bir ayol bilishi kerak. Ya'ni birinchi sabablardan biri bu homiladagi irsiy nuqsonlar tufayli bo'ladigan holat hisoblanadi. Bu asosiy 100% bo'ladigan bo'lsak, o'shaning 73%ni bu asosiy sabab deb hisoblanadi. Keyingi sabablar esa ayoldagi gormonal buzilishlar, immunitetning pasayib ketishi, jinsiy infeksiyalarning bo'lishi, ayoldagi somatik boshqa kasalliklarning bo'lishi, uydagi nosog'lom hayot tarzi tufayli, ya'ni ayolda yoki ayol bilan birga yondosh yashaydigan insonlarni nosog'lom, ya'ni ichuvchi, chaquvchi bo'lgan hayot tarzi bo'lsa va ayolda urilish, yiqilish bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa ayolda kuchli stress, depressiya holatlari bo'ladigan bo'lsa, bu homilani tushishiga olib keladi. Aziz ayollar, agar men aytgan sabablardan 3 tadan ortig'i sizda bo'ladigan bo'lsa, bu narsalarda davolamasdan turib, bu alomatlarni yo'qotmasdan turib homilador bo'lmang. Sababi xuddi yuqoridagi homilani tushib qolishi yana takrorlanishi mumkin. Shuning uchun agar sizga videomiz yoqqan bo'lsa, saqlab qo'ying va mening kanalimga a'zo bo'ling.